Assalomu alaykum, Odil aka. Qimmatli vaqtingizni yig'dimasdan bizani intervyuga rozi berganligingiz uchun sizga alohida rahmat. Bugun siz bilan qisqacha o'sha ham bolalikni, ham futbol olamidagi eng yorqin lahzalaringizni va hozirgi paytdagi faoliyatingiz to'g'risida qisqa savollarimizga javob berib o'tasiz, albatta oydinlik va ravshanlik bilan. Demak, boshlab oldik. Assalomu alaykum, avvalambor hammalarga sog'lik, salomatlik tilayman. O'ylaymanki, bu bo'ladigan intervyu ko'pchilik uchun qiziqarli bo'ladi. Albatta, bilmagan, men uchun bilmagan ma'lumotlarni albatta hozir aytib berishga tayyorman. Rahmat Odil aka. Demak, birinchi savolimizni boshlaymiz. Odil Ahmedov uchun sport nima? Sport men uchun oilaning bir qismi deb bilaman. Sport bu men uchun hayotimning mazmuni. Chunki esimni tanibmanki, futbol bilan yashayapman, o'sha qon-qonimga singib ketgan. O'shaning uchun hayotim bir mazmuni deb bilaman. Hozirgi kunda sport faoliyati, sportdan qaysir bir ma'noda qisman bo'lsa ham cheklandingiz, ya'ni futboldan ketdingiz, lekin futbol bilan bog'liq faoliyatingizni davom ettiryapsiz yana. Bu o'zingizga qanchalik yoqadi yoki? Endi bilasizmi, men o'sha hozir aytib o'tgandek, bu futbol kasbi qon-qonimizga singib ketgan. O'shaning uchun bundan chekkaga chiqib, qaysidir boshqa kasbda o'zimni tasavvur qila olmayman. Lekin futbol o'ynab yurgan mahalim bilan hozirgi ishim oladigan bo'lsak, futbol o'ynash osonroq deb bilaman. Chunki futbolda bir kunda 2 soat, 3 soat vaqtingiz ketadi. Dam olishga ulgurasiz, oilangiz bilan birga bo'lishga ulgurasiz. O'sha plan qilgan ishlaringiz hammasiga ulgurasiz. Bu hozirgi ish faoliyatimda esa ko'proq o'sha qonun-qoida, farmon, qolaversa o'sha qog'ozbozlik shulardan vaqtimiz ajramayapti. Lekin futbol rivoji uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Chunki futbol O'zbekistonda qachondir baribir o'sha top darajaga chiqish kerak. Chunki bizda juda ham ko'p talantli bolalar bor. Ularga agar siz to'g'ri yondashadigan bo'lsangiz, yaxshi mutaxassislarni tarbiyalaydigan bo'lsangiz, o'sha o'zini ustasi bo'ladigan bo'lsa, albatta bizdan ko'plab o'sha yosh futbolchilar jahon darajasida o'ynash imkoniyatiga ega. Bizni O'zbekiston juda ham talantlarga boy mamlakat deb bilaman. Bizani terma jamoaga nima yetishmaydi deb o'ylaysiz? Hozir aytib o'tganimdek, endi baribir hamma narsa yoshlikdan boshlanadi. O'sha yoshlikda sizga qanaqa yugurishi, qanaqa to'p tepishi, qaysi joyda qanaqa pozitsiyani tanlashi hammasini o'rgatish kerak. O'sha obucheniya deydi. Bizda ko'proq muammo shunda bo'lib qoladi. Juda ko'p taqqoslayman, Yevropa futboli bilan o'zimiz futbolni solishtiraman. Endi kamchiliklarimiz yetarli. Bizni mentalitetimizdan ham kelib chiqib, o'sha bolalar ba'zida jahon chempionatida yoshlar o'rtasida Osiyo chempionatlarida qatnashib, o'sha darajasini ko'rsatib keladi. Agar ular ozgina o'zining ustida ishlasa, top darajadagi futbolchi bo'ladi. Lekin o'sha aytib o'tgan mentalitetdan kelib chiqib, juda ko'p bolalarimiz o'sha professional futbolga o'tishda yo'qolib qolyapti. O'zbekiston terma jamoasini baribir eng katta kamchiliklari ham terma jamoaga top darajadagi 11 ta futbolchi, nomzod futbolchini hech qachon biz topa olmaganmiz. Chunki har doim har avlodda o'sha 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta yaxshi futbolchilar chiqardi. Endi bar terma jamoa bo'lgandan keyin 36 million aholimiz 11 ta top darajadagi futbolchi bo'lishi shart deb bilaman. O'sha katta muammolarimizdan bittasi. Endi muammolarni sanasangiz, yetarli darajada endi asosiy muammolarimiz baribir biz yoshlar futboliga yanada yaxshiroq e'tibor berishimiz kerak. Bugungi kunda misol prezidentimizdan shunaqa topshiriq olganmiz. Shu yoshlar futboliga e'tibor.
yoshlar futboliga, ommaviy futbolga e'tibor ko'proq shu yosh futbolchilarni kashf qilish, ular uchun nima qilib berish kerak degan savollarga ham misol uchun juda ko'plab javoblarni berdik. Hammasiga hali qilib beraman deb prezidentimiz o'zlari aytdilar. Hozirgi kunda misol uchun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga ham hali bizda bo'lmagan texnik direktor olib keldik. Bu texnik direktor o'sha futbol tizimini yo'lga qo'yib beradigan inson. O'ylaymanki, bosqichma-bosqich oldinga qadam bosib boryapmiz. Kelajakda albatta bizda terma jamoalarda muammo bo'lishi kerak emas. Bilasizmi, Odil aka, ta'kidlab o'tdingiz, futbolchilarimiz bor, bolalikda o'sha yaxshi natijalarni ko'rsatib, o'sha professional futbolga o'tib, o'sha terma jamoaga kelayotganda yo'qolib qolyapti, deyapsiz. Bu yo'qolib qolishiga asosiy sabab nima? Yoki terma jamoaga qabul qilishda hali ham korrupsiya degan narsa bormi? Endi bu narsani tan olish kerak, rivojlangan davlatlarda ham qisman bo'lsa ham korrupsiya bor, hali O'zbekistonda ham tark etganicha yo'q bu narsa. Bilasizmi, men misol uchun menga ham ayniqsa shu O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezident lavozimiga o'tirgandan keyin endi ko'plab odamlar yozishadi-da, mana bu joyda korrupsiya bor, bu joyda pul so'radi. Agar shuni asoslab berishsa, albatta biz u insonni futboldan chetlatamiz, chunki rahbariyatni bu topshirig'i, rahbarimizning topshirig'i, chunki bular shu futbolga tushgan qurt desak ham bo'ladi. O'shaning uchun ko'plab yozishadi, asos dalil so'rasangiz, ko'pchilik jim bo'lib ketadi. Agar buni asos dalillar bo'ladigan bo'lsa, biz albatta chora ko'ramiz. Chunki bunaqa insonlar futbolda ishlashga haqqi yo'q. Haqqi yo'q. Yana bir nima uchun o'tolmayotganligi, professional futbolga o'tolmayotganligi. Doim aytaman, men futbol bu kambag'al sport turida. Chunki o'sha yoshligingizda qiynalasiz. Endi har bitta qiyinchilikka bardosh berish kerak. Buni faqat o'sha kambag'al ertasi kunni ko'radigan odam harakat qilib, o'sha qiyinchilikdan chiqib ketishga harakat qiladi. Shu asnosida futbolda katta pul rol o'ynaydi. Katta pul rol o'ynaydi. Endi sen jahon chempionatida ishtirok etasan yoki kattaroq klubga o'tasan, kattaroq oylik olishga majbur. Endi berishadi. O'sha asnoda juda ko'p futbolchilar yo'qolib ketadi. O'zini haliga ko'rmasdan katta pul ushlab turib, o'zini yo'qotib qo'yadigan futbolchilarimiz afsuski juda ham ko'p. Juda ham ko'p. O'shaning uchun ko'p iqtidorlar o'sha yoshda yo'qolib qoladi. Agar o'zini ushlagan bo'lsa, haliga maqsadi oliy, men oxirigacha borishim kerak, men professional bo'lishim kerak degan maqsadni qo'ygan futbolchilar faqat bu etapdan o'ta oladi. Bu etapdan o'ta oladi. Buni misol terma jamoada top darajada o'ynayotgan futbolchilar namuna bo'la oladi hozirgi kunda-da. O'shunaqa bir muammolarimiz bor. Odil aka, biz sizni endi ayni o'sha terma jamoada to'p surib yurgan paytlaringizdan bilamiz. Oilada otamiz yo akalarimiz futbolga qiziqdi va biz sizni o'yinlaringizni ko'rib katta bo'lgan avlod vakilimizda. Sizni e'tibor beraman. Men o'zim Instagramda yozib chiqdim sizga, misol uchun aloqaga chiqdingiz yoki bo'lmasam mana intervyu davomida bilyapmiz yo boshqa intervyularingizni ko'rganmiz. Juda ham sabrli, juda ham muomala murosaga keladigan insonsiz. Lekin ayrim futbolchi sportchilarimiz bor, ular endi muxlislardan eshitganmiz bu gapni. Yulduzlikka chalinadi ular. O'sha siz aytganingizdek, qo'liga ko'p pul oladi, qiyinchilikdan chiqadi va yulduzlikka chalingandan keyin o'zini yo'qotib qo'yadi va xolanki futbolda haqiqatan o'rnini yo'qotadi. Lekin siz yoshlarga namuna sifatida, chunki namunasiz haqiqatan juda ham chiroyli o'yinlarni ko'rsatib, yo'lingizni juda ham chiroyli yakunlab, futboldagi o'yinni va hozirgi kunda hammaga namuna bo'ladigan o'sha futbolda o'z o'rniga ega bir lavozimda ishlayapsiz. Futbol rivojlanishi uchun o'z hissangizni qo'shib kelyapsiz. Bir narsani iltimos qilardimki, mana shu o'sib kelayotgan avlodlarga hamda hozirgi kunda mana shu milliy terma jamoamizda to'p surayotgan futbolchilarimizga eng qimmatli bo'lgan o'zingizni gaplaringizni aytib o'tsangiz, nimalarga ular e'tibor berish kerak? Va endi baribir inson o'zining xarakteridan kelib chiqib dunyoqarashiga ega bo'ladi. Inson o'zining xarakteridan kelib chiqib dunyoqarashga ega bo'ladi. Lekin bir narsani unutmaslik kerak. Intizom
hamma narsadan ustun turishi kerak. Qachonki sen intizomni hamma narsadan ustun qo'ysan, sen o'shanda natijaga erishishing mumkin. Chunki intizomi bor inson futbolda eng kerakligi rejim qiladi. Intizom bor inson o'qishiga qaraydi, intizom bor inson vaqtida uxlaydi, vaqtida ovqatlanadi. Bu narsa futbolda, ayniqsa sportda juda ham kerakli omil deb bilaman. Chunki o'zim ham futbol akademiyam bor, doimiy ravishda gapiraman. Doimiy ravishda gapiraman, lekin qabul qilish bu insonning o'ziga bog'liq. Qaysidir inson bundan qabul qilib to'g'ri xulosa chiqaradi, qaysidir insonni bu quloqdan kiradi, bir quloqdan chiqib ketadi. Afsuski, bu quloqdan kirib, bu quloqdan chiqib ketadiganlar soni ko'p. Ko'p. O'shaning uchun hozir yosh ularga bilinmaydi. Ertaga haligi boshiga o'sha aravan tortish kelganda, oila boqish kelganda ming afsus qiladi. Chunki bizni o'zimizni pokoleniyamizda mendan ham yaxshi futbolchilar bo'lgan. Mendan ham yaxshi futbolchilar bo'lgan, lekin intizomi tufayli ular professional futbol o'ynamagan. Professional futbolga qadam qo'yganda ham o'sha aytib o'tganimdek, bir ikki so'm oila olib, o'zini yo'qotib qo'ygan mening tengqur futbolchilar soni juda ham ko'p. O'shaning uchun men doim aytaman, ayniqsa sportda, hayotda ham bu odam doim har qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar o'zini bosib olish kerak. Har doim insoniylik jihati men o'ylayman birinchi o'rinda bo'lish kerak deb o'ylayman. Shunaqa bitta hali misol bor. Shu Anjeyga o'tganimda Roberto Carlos bilan chiqish olmaganman. Endi gap so'zlardan bilinib turibdi, u meni O'zbekistondan kelganman, meni umuman tanimaydi hech kim. Gap so'zlardan bilinib turibdi, meni mensimayapti. Keyin o'yinni bir ikki tortishdi, keyin men uni chaqirdim. Og'ayni dedim, sen jahon chempionisan dedim. Sen liga chempioni yutgansan dedim. Sen dedim, Realda uzoq muddat o'ynagansan. Lekin menga bir tiyinlik qizig'i yo'q bu narsadan degan. Agar sen inson bo'lmasang degan. Men seni hech qachon hurmat qilmayman. Shu gaplashganmiz, o'shandan keyin Roberto Carlos bilan juda ham yaxshi aloqada bo'lganmiz. O'shaning uchun men aytaman, hayotda ham, futbolda ham hali insoniylik jihat birinchi o'rinda turmasa, intizom bo'lmasa hech qanaqa muvaffaqiyatga erishib bo'lmaydi. Odil aka, hozir mana jihatlar to'g'risida gap boshlab qoldik. O'zingizni eng yaxshi ko'rgan va o'zingizga yoqadigan xislatingiz, jihatingiz qaysi? Endi bilasiz, baribir bir inson o'zini yomon tarafi, yaxshi tarafi bu ko'proq yon atrofdagi insonlarga haliga bog'liq, ular baho bergan yaxshi deb bilaman, chunki o'sha yon atrofga ko'proq ko'rinadi bu narsalar. Endi o'zimga ba'zi xarakterim yoqmaydi, ba'zi xarakterim balkim yoqar. O'shaning uchun ko'proq yonidagi insonlar javob bersa yaxshi bo'lar. Rahmat. Eng katta bolaligingizdagi orzuingiz nima bo'lgan? Va u ushaldimi? Eng katta bilasizmi, orzularingiz juda ham ko'p bo'ladi, lekin baribir qaysidir armon bo'lib qoladi. Lekin eng katta orzuim meni otam meni o'sha futbolchi sifatida ko'rib, stadionda o'tirib, menga muxlislik qilishi bo'lgan. Chunki futbolchi bo'lishimni mendan ham ko'proq otam xohlaganlar. Otamning yoshliklarida juda ham futbolga qiziqardi, lekin o'sha otalari qarshilik qilgan, o'shaning uchun bizga imkoniyat qilib berishga harakat qilganda, o'sha yoshligimda ham aytardilar, agar terma jamoada jamoa sardori bo'lib poylaga tushsang, men tribunada o'tirib ko'rsam, mendan baxtli inson bo'lmaydi, dedilar. Men o'ylaymanki, o'sha narsa meni ham eng katta orzuyimga aylanib qoldi. O'shaning uchun o'sha yo'lda tinmasdan mehnat qilganman, harakat qilganman. Mana Xudoyam qancha duolarimizni ijobat qilib, ol qo'limni berdi. Bu orzu amalga oshdi deb o'ylayman. O'sha eng katta orzularimdan biri bo'lgan shu. Armoningizchi? Endi har bir insonni o'zini armoni bo'ladi. Agar sport sohasida oladigan bo'lsangiz, men jahon chempionatida ishtirok etishni juda ham xohlagandim. Bu eng katta armonim bo'lsa kerak deb o'ylayman sport sohasida. Shu armon bo'lib qoldi demak. O'sha ushalmagan armon bo'lib qoldi. Birimizga. Agar imkoningiz bo'lganda qaysi xatoni hech qachon takrorlamagan bo'lardingiz? Endi bilasizmi, inson yashayaptimi,
u xatoi ham qiladi, kamchiliklari bo'ladi, lekin qaysidirini qaytarmaslikka harakat qilish degan xayol menda umuman bo'lmagan. Agar hayot orqaga qaytib qolsa, xuddi shunaqa yashagan bo'lardim. Endi ba'zi xatolar bo'lishi mumkin, ularni yashash tarzida albatta qilmagan bo'lardim. Agar sizga do'stlik tushunchasi qanday? Do'stlik tushunchasi, bilasizmi, do'stlik tushunchasi baribir dunyoda eng yaxshi do'st ota-ona. Eng yaxshi do'st ota-ona. Chunki har xil vaziyatda sizni qo'llab-quvvatlaydi, har xil vaziyatda sizni o'sha kamchi xatoingiz bo'ladimi, haligi yutqazasin, butun dunyo sizga qarshi bo'lganda ham ular doim sizni yoningizda oladi. O'shaning uchun do'stlik tushunchasida men birinchi o'rinda ota-onani qo'ygan bo'lardim. Lekin meni o'zimni yaqin do'stlarim bor. O'sha yoshlikdan bir-birimizni doim qo'llab-quvvatlab keladigan do'stlarim bor. Lekin juda ko'p qismi hariga yonimizda yurgan, juda ko'p do'stlarimiz ham bo'lgan. Bu bunaqa do'stlar hozirgi paytda juda ham ko'payib ketgan, juda ham ko'payib ketgan. Bu hali falsifiy deb bilaman hamma narsani. Hamma narsani hali yuziga maska kiyib yuradigan odamlar ham juda ham ko'payib ketgan. O'shaning uchun menda e'tibor bersangiz, meni yonimda yoshligimda kim bo'lgan bo'lsa, hozir ham o'shalar harakat qilaman yon atrofdan o'zimga odam yaqinlashtirmaslikka. Ko'p ijtimoiy tarmoqlarda e'tibor beraman. Aka-ukalar juda ham inoqlar, juda ham ahil. Menimcha ko'proq katta akizlar bilan hozirgi kunda juda yaqin do'st sifatida ham bemalol sirlashib, hamma kamchiliklaringizni aytib, yordam so'ra olasiz yo ularga yordam. Endi bilasizmi, endi baribir oilada hali jigarchilik degan narsa bo'ladi. Jigarchilik narsa bu doimiy ravishda bir-biringizni qo'llab-quvvatlashingiz. Qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, o'shaning uchun biz yoshligimda dadam rahmatli juda ko'p ta'kidlardilar. Aka-uka bir-biriga doim mehribon bo'lish kerak. Aka-uka doim o'sha bir-birini qo'llab-quvvatlash kerak. Aka-uka hech qachon birovlarning gapiga kirib, bir-biringni haligi xafa bo'lib, bir-biringdan bir-biringni go'shing yemagin deb doim yoshligimizdan ta'kidlab kelardilar. O'sha narsa o'sha miyamizga quyilib qolgan. O'shaning uchun ham aka-ukalarning o'rtasida munosabatimiz yaxshi deb bilaman. Ha, bilamizki, sizlar to'rtta o'g'ilsizlar. Bitta qiz. Bilasizmi, har bitta insonning bolaligida shunaqa esda qolarli va har doim yig'ilganda shu narsani eslab kuladigan bir voqealar bo'ladi. U xohlasin nimanidir noto'g'ri qilib qo'yishgan bo'lsin, xohlasin nimanidir zo'r bajargan bo'lsin. Shunday voqealar bormi sizda qoladigan va har doim aka-ukalaringiz, opangiz bilan o'tirganingizni eslaydigan? Endi bunaqa voqealar hozir to'g'ri savol berdingiz. Bunaqa voqealar juda ham ko'p, hozir esimga kelmayapti. O'sha esimga bitta voqea keldi. Endi yoshlikda uyda o'tirganimizda ukam bilan qolganman. Endi yosh bola har narsa qilgisi keladi-ku. Dazmonni qizdirib, mamaga bitta tupurchi deb turib, shuni burniga bosib qo'yganman-da. Mana mana shunaqa haligi bo'lgan voqealar juda ham ko'p. Shu narsalarni doimiy eslab yuramiz. Lekin hali mani bolalik davrim uydan uzoqda o'tgan. Chunki o'sha 4-chi sinfdan o'qishga kirganman, uyga bir haftada bir marta kelardim. Keyin Toshkentga o'qishga kirganman, bir yillik marta ketadigan bo'ldim. Shu haligi oilada ota-onamni, ayniqsa ota-onamni mehriga juda ham zor bo'lganman-da. Shunaqa hali bitta narsaga erishish uchun bitta narsadan voz kechish kerak deydi-ku. O'sha voz kechadigan narsa men oilam bo'lib qolgan. Oilamdan uzoqda yurib, shu oldimga qo'ygan maqsad yo'lida harakat qilganman. Ko'p intervyularingizni ko'rdik. 6 yoshdan futbolga qiziqqanman. Otam har doim meni qo'llab-quvvatlaganlar. Meni motivatsiyam bo'lgan, har doim shu futbolda shijoatim bo'lganlar deb ta'kidlab o'tdingiz. Joylari jannatdan bo'lsin, bilamiz. Otangiz chin dunyoga ketganlar. Sog'inasiz albatta farzand sifatida, chunki har bir inson ta'kidlaganingizdek hayotida do'sti ota-onasi.
asosan o'g'il bola butun bir sir asrorini aytib ota bilan do'st bo'ladi, har doim yordam, yo'l ko'rsatadi. Agar sizga imkon berilganda vaqtni 5 yillar orqaga qaytarganingizda otangiz uchun nimalar qilgan bo'lardingiz? Agar shunaqa imkoniyat bo'lganda, men 5 yil oldin futbolni tugatib, ota-onam oldi yurgan bo'lardim. Chunki hali ota-onani ota-ona baribir bir oilaning ustuni bo'lar ekan. Oilaning ustuni bo'lar ekan, ota-ona bor. Otangiz bor, onangiz bor, siz xotirjam hamma ishga qo'l urar ekansiz. Qo'rqmasdan, chunki ularni qo'lidan hali material bo'yicha yoki finans bo'yicha yordam kelmasa ham doimiy ravishda duo qilib turar ekan. O'shaning uchun men hech hamma ish qilsam qo'rqmasdan qilganman. O'sha otam dunyodan o'tganlardan keyin o'zi hamma ishni o'ylab qiladigan bo'lib qoldim. Chunki hali duo qiladigan Xudoga shukr bugungi kunda onam borlar, lekin otam yo'qligi uchun shunaqa ahvolga tushib qolganman. Lekin aytyapmanku, agar 5 yil orqaga qaytganda o'sha kuni futbol tugatib otam bilan yonlarda yurib, o'rtoq sifatida doim duolarni olib yurgan bo'lardim. Bilasizmi, hozir rivojlanyapmiz yoki umuman olganda dunyo bir boshqacha tus olyapti-da. Insonlar bor, ota-onasi tirik, lekin qadriga yetmaydi. Holidan xabar olmaydi. Akam bor, ukam bor, o'zi borib qaraydi-da degan narsalar bor. Mana otasini yo'qotgan, qalbida bir armoni bor inson sifatida, otaga nisbatan. Shuni insonlarga nima degan bo'lardingiz? Har bir narsani sen yo'qotganingdan keyin ko'proq qadriga yetasan. Men ham juda ko'p ko'raman-da, o'sha internetlarda chiqib qoladi. Hali ota-onasiga bo'lgan munosabati salbiy holatda, salbiy holatda men aytaman, qani endi deyman, shularning o'rnida men bo'lib qolsam. Qani edi o'sha mana shuni otasini o'rnida mana otam tirik bo'lsa-da-yu deyman, nima uchun shunaqa qiynalib yurib hayot kechiradi-da, bolasini na rohatini ko'radi, na farohatini ko'radi. Nima uchun shunaqalarni shunaqa farzandlar bor ekan deb o'zimga o'zim savol beraman, savolning javobi yo'q-da. Lekin aytayapman, sizga ota-ona baribir oilaning ustuni, ota-ona ketgandan keyin farzandlar tarqalib ketadi. Farzandlar tarqalib ketar ekan, o'shaning uchun hozir men qancha gapirsam ham baribir endi juda ko'pchilik o'sha holatda davom ettiradi. Yo'qotmaguncha, yo'qotgandan keyin buni qadriga yetadi. Lekin inson ota-onasi tirik ekan, doimiy ravishda qadriga yetib, hurmat qilib, o'sha ko'klarga ko'tarib, chunki hammamiz baribir o'sha omonatmiz, ota-ona baribir hali farzanddan oldinroq dunyoni tark etar ekan. O'shaning uchun men hali juda ko'p gaplarim bor-u, lekin baribir ota oilaning eng katta ustuni. Ota bo'lmagandan keyin bitta ustun yo'q. Siz o'zi bitta oyoqda qolgandek shunaqa tuyular ekan. O'shaning uchun kim ota-onasi bor, qadriga yetinglar, yaxshi ko'raman deb aytinglar. Men shu bitta narsani juda ham afsus qilaman. Otam bilan oramizda parda bo'ladi. Balki tik yuzlarga hech qachon qaramaganmiz aka-uka. Gapirsak ham onam orqali gapirardik. Lekin haligi hech qachon oldilariga borib, sizni yaxshi ko'raman deb quchoqlamagan ekanman. O'sha narsa ming afsus qiladi. Afsus qiladi. Kim ota-onasi tirik bo'lsa, boringlar, quchoqlanglar, duosini olinglar. Bu o'tkinchi dunyo. Faqat ota-onaning duosi haqiqatdan ham Xudodan chin yurakdan so'raladigan duo edi. O'sha ota-onaning duosi aytishadi-ku, to'g'ridan to'g'ri Xudoga yetib boradigan duo ekan. Bugun siz otasiz, farzandlaringiz bor. Otangiz mana shunday siz ham, akangiz ham, ukangiz ham bir namunali farzandlarni o'zidan qoldirib ketdilar-da. Elga bir naf tegadigan, xalqni yaxshi yomon kuniga yaraydigan farzandlarsizlar, hammanglar.
siz farzandlaringiz tarbiyasida otangizni qaysi xislatidan foydalanasiz? Bilasizmi, men haligi otamga o'xshagan ota bo'la olmasam kerak deb o'ylaymanda. Chunki meni otam juda ham ideal bo'lgan. Har taraflama o'sha bolalarni tarbiyasida ham, oilada o'zlarini tutishlari ham, misol uchun onamga bo'lgan munosabatlari ham hammasi ideal bo'lgan. Lekin o'sha otamni ko'p gaplari bor, buni men farzandlarimda ishlataman. Ko'p gaplari bor, buni men farzandlarimda ishlataman. Ayniqsa o'sha aka-uka urushsa uydan baraka qochadi degan gaplari miyamizga quyilib qolgan. O'shaning uchun doim ravishda gapiraman. Aka-uka bir-biriga mehrli bo'lish kerak, ota-onani hurmat qilish kerak, ota-onadan duosini olish kerak. Shunaqa ko'p gaplari bor, doim ravishda farzandlarimga gapirib beraman. Lekin haligi otamga o'xshab haligi hayot tarzini shunaqa kechiraman, otamga o'xshab tarbiya beraman, otamga o'xshab o'zimni tutaman. Bunaqa narsalardan ozgina pastroqman otamdan. Ozgina emas, ancha, chunki men otamni ideal inson deb bilaman. Hozir yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, otam bilan meni oramda parda bo'lgan, umuman olganda aka-ukalar hammamizni oramizda dedingiz. Hozir siz farzandlaringiz orasida shu parda ushlaysizmi yoki bu sizga armon bo'lib qolgan-ku, ya'ni farzandlaringiz sizga bemalol ichidagi dardini, ichidagi gapini, o'sha yaxshi ko'rishlarini aytish uchun imkoniyat qilib berasizmi? Men hozirgi paytda shu narsadan afsuslanganim uchun men farzandlarimga juda ham ochiqman. Juda ham ochiqman. Men xohlayman farzandlarim ham hali hech qanaqa parda bo'lmasligini xohlayman. Menga hamma muammosini ham, yutug'ini ham bemalol ayta oladigan do'st sifatida qabul qilishini xohlayman. Chunki men uchun otamga o'sha aytilmagan gaplarim armon bo'lgani uchun shu narsa armon bo'lmasin deb men yaqinroq olganman bolalarimni. Ko'proq birga bo'lish, o'sha ko'proq gaplashish, har bitta gapini bekitmasdan aytish, shunaqa imkoniyatlar qilib berganman. Endi bu narsani menda nima uchun bo'lgan? Men juda kam ko'rganim uchun baribir mehr ko'zda bo'ladi. Mehr ko'zda bo'ladi. Uzoqda yurganim uchun shunaqa oramizda ozgina haligi tik boqib nafaqat men, aka-ukalar ham gapira olmasdik. Shunaqa uzoqda bo'lgansiz, ko'p boshqa davlatlarda komandirovka, yana mana shu futbol orqali ketgansiz. Bo'ldi, futbolni tashlayman, men ota-onamni sog'indim, uyga ketgim kelyapti degan paytlaringizdan bo'lganmi? Bo'ladi, u uydan uzoqdasiz, doimiy ravishda bunaqa fikr yuradi. Chunki bar tug'ilgan joyga odam oyog'i tortadi, tug'ilgan joyingiz, oilangiz, ota-onangiz, aka-ukalaringiz, o'sha milliy ovqatlaringiz, hammasini sog'inasiz, ayniqsa havoyingizni. O'sha mahal shunaqa fikr bo'lardi. Lekin oxirgi yil meni ham bilmadim, mana shu odam Mamedga keldi deydiku, o'sha joyga kelganmi. Juda ko'p plan qilgandim, shu narsalarni hayol qilib yurardim. Yozda bo'layotgan narsa bo'ldi, bu yil o'ynayman, keyingi yil boraman deb uyda o'sha ota-onamni oldi ko'proq yuraman. Ertalab o'sha nonushtani oyim bilan qilsam, obedni dadam bilan qilaman deb mana shunaqa fikr planni ham tuzib bo'ldim. O'zi bo'ldi, ketaman deb qarorim qilgandim. Qarorim qilgandim, o'sha vaqt o'tib, o'sha oktyabr oyida shunaqa bir balo kelib, endi joylar jannatdan bo'lsin, o'sha o'tib qoldilar. Endi baribir keyin qaytishga majbur bo'ldim onam uchun. O'sha futbolni tugatishimga ham sababchi o'sha otamni bu dunyoni tark etganlar bo'ldi. Asosiy sabab shu, demak, futbolni tark etishingizda. Yoshlikda qiyinchilik davrlarini qanday eslaysiz va shu darajaga yetaklagan kuch nima bo'lgan sizda? Yoshlikda haqiqatdan ham qiyinchilik bo'lgan. To'rtta aka-uka, opam, o'sha onam, dadam ishlardilar. Oylikka yashab yurganmiz. Endi oylikdan oylikkacha juda qiyin vaziyatlar bo'lardi. Juda qiyin vaziyatlar bo'lardi. Harakat qilardik biz ham yo'llarga kirishni, chunki u paytda juda ham yosh bo'lganmiz. Uyda mevalar bo'lsa, aka-uka chiqib sotishga harakat qilardik. Ozgina bo'lsa ham uyga haligi yegani u buni olaylik deb. Har
o'sha kambag'allikka ikki barobar qiyinchilik kambag'alligini ham ko'rganmiz. Uyda ovqat bo'lmagan mahal qarindosh urug'larniki bolalarni bildirmasdan shunaqa vaziyatlar bo'lardi. O'sha mahallari haligi dadam rahmatli aytardilar. Vaziyatdan biz aka-uka futbolga borganmiz. Vaziyatdan sen ikkala ham chiqib ketishing mumkin bizga. Bo'lmasa shu tarzda yashab o'tamiz bir umr deganlar. Shu gaplardan keyin endi doimiy ravishda yoshligida har bitta gap insonning miyasiga muhrlanib qolar ekan. Shu gaplar muhrlanib qolgan, harakat qilganmiz biz. Harakat qilganmiz. Ayniqsa men akam ozgina dangasa edi futbol sohasida. O'sha men maqsadim oliy bo'lgan. Men futboldan boshqa narsani tasavvur ham qila olmasdim-da. O'shaning uchun faqat harakat qilganman. Qanaqa qiyinchilik bo'lsa, ya'ni qiyinchilik bo'lgan mahal inson qo'lini tushirib, hamma narsadan voz kechishi keladi. O'sha mahal shu yuzim oldi otamni ko'rardim-da. Hali gaplari, menga berayotgan motivatsiyalari keyin o'zim aytardim. Bu kambag'allikni baribir haligi oxiri bo'lish kerak-ku. Bu narsadan chiqib ketish uchun menda, akamda, ukalarimda imkoniyat bor-ku deb harakat qilardim. O'sha har xil qiyinchiliklardan o'tib, Xudoga shukr, ota-onamning duosi mana Xudo ol qo'lim deb omadimni berdi. Keyin o'shandan keyin bu vaziyatdan chiqib ketib, Paxtakorda o'ynadim, yaxshi pul olishni boshladim, Rossiyaga ketdim. Keyin o'zimizni o'nglab olganmiz o'shandan keyin. Demak, o'sha oilangiz yana ham bir o'z o'rnini topib, yaxshi bir mavqeyga chiqib ketishda asosiy farzand o'sha Alloh omadingizni bergan siz. Endi baribir Xudo ham haligi aytadi-yu, bittasini zuvalasini kichikroq, bittasini zuvalasini kattaroq oldi deydi-ku. O'shani oymam doim aytardi, seni zuvalangni Xudo katta bergan. Haligi seni o'sha aka-ukalaringning rizqini ham hammasini senga bergan. O'shaning uchun shu darajaga yetding deydilar. Haqiqatan oilada bitta shunaqa inson bo'lar ekan-da. Hozir onangiz bilan birga turasizlar. Onam Namanganda yashaydilar. Men Toshkentda 2000-yil Toshkentga kelgan bo'lsam, o'qiganman, Paxtakorda o'ynaganman, shu bilan qolib ketganman. Farzandlarim ham hammasi maktabga shu Toshkentda chiqadi, bog'chaga, maktabga. Oyim Namanganda bo'lganliklar uchun qishloq sharoiti ko'proq ularga qishloq sharoiti yoqadi. Qo'shnichilik, qarindosh-urug'chilik, shu Toshkentga doimiy ravishda kelsalar ham 2 kun, 3 kun yo bo'ldi, men ketaman deydilar. O'sha qishloqqa tortib turadi oyoqlari. Lekin o'zim ko'p borib turaman ko'rganim. Men borib turaman, ular kelib turadilar. Shunaqa qilib didorlashib turamiz. Bir oyda necha marta ko'rasiz oyoqlarni? Bir oyda 2 marta, 3 marta ko'raman. 2 marta, 3 marta ko'raman. Boraman Namanganda 3-4 kun turaman. O'zlari keladi, 3-4 kun turadi. Shunaqa qilib almashib, bir-birimizni o'sha mehrimizga to'yishga harakat qilamiz. Abdulaka ilohim onajon umrlari uzoq bo'lsin. Keling kameraga qarab oningiz uchun dil izhorlaringizni ayting. Bu narsani bilasizmi? Odam ichidan chiqishi juda ham qiyin. Chunki men hech ichimdan yaxshi ko'raman. Tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada. Chunki ayniqsa otamdan keyin suyangan insonim onam bo'lib qolganlar. Ilohim aka-ukalarning baxtiga doim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Bizni doim rohatimizni ko'rib yursinlar. Shu yuzlarga kirganlarda ham ilohim duo qilishdan to'xtamasinlar, umrlari uzoq bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmasinlar. Musofirchilikda ko'p yurgansiz. Endi sohangiz shuni talab qiladi. O'zingiz aytganingizdek, bir ketgandan 6 oy, 5 oy, 1 yillab kela olmasligingiz mumkin, ya'ni o'yinlar ko'p bo'lib ketsa. Shu musofirlik davringizda nimalarni his qilgansiz? Musofirlik qiyinchiliklari bormi? Haligi aytiladi-yu, musofir bo'lmaguncha odam musulmon bo'lmaydi. Bu juda ham haligi ma'noli, juda ham katta gap deb bilaman. Chunki haqiqatan inson musofir bo'lmaguncha hech narsaning qadriga ham yetmaydi. Haligi yondagi, yon atrofdagi bo'layotgan ishlarni, yaxshi taraflari, qarindosh-urug'lar, ota-ona, aka-ukalar bu narsaning qadriga yetmaydi. Inson musofir bo'lganda
haligi o'zi yakka qolganda juda ko'p narsalarni fikrlaydi. Juda ko'p narsalar haqida o'ylaydi. Menda ham shunaqa narsa bo'lgan, musofir bo'lgandan keyin ko'p o'sha ko'p bo'ladigan narsalarga haligi men uchun qadrliroq bo'lgan, o'sha narsani qadriga yetishga erishganman desam ham bo'ladi. Juda qiyin holat musofirlik. Siz topyapgan pulingiz, o'sha kartagacha topyapgan pulingiz, o'sha ertalab qishloq sharoitini oladigan bo'lsa, ertalab oyingiz yopgan bir dona nonga o'sha narsani olib borishgan rozi bo'lganman-da. Shu darajada hali musofirchilik bu juda ham qiyin. Hozirgi paytda misol uchun juda ham ko'p musofirlar boshqa davlatda ishlab yuribdi. Shu fursatdan foydalanib ularga sabr toqat tilayman. Juda ham qiyin narsa. Oilalarni bag'riga sog'-salomat kelishlarini tilayman. Ilohim bular ham o'sha farzandlarini, ota-onalarini rohatini doimiy ravishda ko'rib yurishlarini tilayman. Rahmat. Hozir men shu yo'qotgan yaqinlaringizdan ko'proq kimlarni sog'inasiz, kimlarni qo'msaysiz? Yo'qotgan yaqinlarimdan otamni. Otamni har kuni eslayman, har kuni sog'inaman. O'sha har kuni birga bo'lgan davrlarimizni o'sha ko'z o'ngimdan o'tkazaman. Juda ko'p haligi tushlarimda ko'raman. Otamni sog'inaman. Tushlaringizga kiradilar. Tushlarimga kiradilar. Bilasiz, ba'zi shunaqa holat bo'ladi. Haligi onam aytadigan gaplarini gapiraladi, o'sha narsani men oldinroq tushunib ko'raman. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Endi baribir haligi otamdan keyin endi oilaning boshlig'i akam bor, men borman, endi oila bizni bo'ynimizga qolgandi. O'shani shundan juda ko'p o'ylayman, eslayman. Haligi o'zim yakka qolsam yig'layman. Mamlaqa endi baribir inson qaytib kelmasa ekan-u, lekin uni o'sha o'tgan davri bosib o'tgan qadamlarini siz doimiy ravishda sog'inib o'tarkansiz. O'shaning uchun men otamni sog'inaman. Farzandlaringiz adashmasam sport bilan shug'ullanishadi? Kichkina o'g'lim karate bilan shug'ullanadi. Kattasi ba'zi futbolga borib yuradi-yu, lekin hali futbol sohasida uzoqqa bormaydi deb o'ylayman, chunki uni yoshida o'zimni taqqoslayman. Yer bilan osmonchalik farq bor. Uni yoshida men uyda bo'lmaganman. Uydan tashqarida bo'lganman. O'shaning uchun hali futbolchi bo'lishiga ishonchim yo'q. Lekin kichkinasi karatega boradi, xudoga shukr. Haliga natijalarga erishyapti. Yaqinda ham Dubayda birinchi o'rinni olib keldi. Shu aeroportda kutib olib haligi ko'zimga yosh ham keldi. Endi baribir odamni hali farzandini rohatini ko'rish qanaqaligini his qildim-da. O'sha mahallali otamni o'yladim. Shu butun stadion, to'la stadionda mana shu jamoa sardori bo'lib, terma jamoada chiqqanimda qanaqa faxrlanganini, qanaqa g'ururlanganligini tasavvur qilib oldim o'sha vaqt. Otangiz hayotlik chog'larida juda ham ko'p yaxshi natijalarga erishgansiz, ya'ni futbolda haqiqatan yulduz bo'lgansiz, O'zbekiston yulduzi. Shu davrlarda ham otangizga, ham o'zingizga eng yoqqan o'yiningizni eslay olasizmi? O'shani eslagan ikki kishi eslaganda yuzida bir tabassum, ha, haqiqatda zo'r gol urding yoki haqiqatda shunday zo'r podach qilgansan deb. Endi bilasizmi, otam meni hech qachon haligi qancha yaxshi o'ynasam ham, yaxshi o'ynading, malades deb hech qachon gapirmaganlar. Keyin qancha gol ursam ham, komanda yutsa ham, eslayman, Koreya bilan o'yindan keyin biz jahon chempionatiga chiqa olmaganmiz. O'sha mahal hech o'zimga kela olmaganman. Endi uyda o'tirishibdi, uy tagiga kelib olganman, endi yig'layman, nimaga? Chunki men uchun oxirgi shansimni bilganman o'shanda. Keyin otam chiqib qolganlar, endi so'rashganman, ko'rishganman.
keyin bilganlar meni holatimni o'shan bir marta aytganlar futbol o'ynagan paytimda shuncha karyeramni bir marta aytganlar o'g'lim sen bilan faxrlanaman sen haqiqatdan ham faxrlanadigan o'g'ilsan sen poylada nima ish qilish kerak bo'lsa qilding lekin men sen bilan bir umr faxrlanaman boshingni baland ko'tar bir marta gapirganlar shuncha futbol o'ynagan bo'lsam 500 dan ortiq o'yinlarda o'ynaganman bir marta shunaqa deganlar. Lekin doim bilib turardim ich-ichlardan hali faxrlanib yurishlarini. Shunday yaxshi farzandni dunyoga keltirib, mana shunday tarbiyalab, futbol olamida bir yangi sahifani ochilishida o'z hissangiz bor-da. Bunda asosiy hissani qo'shgan inson esa bu sizning otangiz. Muxlislar nomidan rahmat aytaman. Chunki bilasizmi, ko'p komentariyalarni kuzatamiz, ko'p insonlarning fikrini o'rganishga harakat qilamiz. Shu zayda aytishadi, o'rnini yo'qotmagan, hurmatga loyiq, o'sha hurmati davrida ham va hozirgi paytda ham hurmatini ushlab qolgan futbolchilar qatoridasiz. Mana shu insongarchilik, mana shu odamiylik sizni hech qachon tark etmasin va muxlislar nomidan aytaman, ota-onangizga rahmat. Juda ham samimiy insonni dunyoga keltirishgan. Rahmat sizlarga. Endi esa futbolimizga yana qaytamiz. O'zbek futboli. Boya yuqorida ham gaplashib o'tdik. Yana necha yillardan keyin biz jahon chempionatiga chiqa olamiz? O'zi O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatiga chiqa oladimi? O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatiga chiqishga har doim yaqin kelgan. O'ylaymanki, har doim loyiq bo'lgan. Lekin qaysidir paytda to'plar nisbatiga qolib ketardi, qaysidir paytda birachga qolib ketardi. Lekin hozirgi kunda prezidentimiz tarafdan futbolga bo'lgan e'tibor juda ham kuchli. O'ylaymanki, 2026-yil bo'ladigan jahon chempionatida O'zbekiston terma jamoasi qatnashadi. Qatnashish uchun bularda yetarlicha imkoniyat bor. Qaysi ma'noda? Hozir Osiyodan 8.5 ta jamoa berilgan. Oldin 4-4.5 ta jamoa berardi. Hozir 8.5 ta jamoa bergan. Bugungi kunda misol assotsiatsiya rahbarimiz futbol uchun hamma sharoit qilib berilyapti. Yaxshi murabbiyga ega terma jamoa. O'shaning uchun hech qanaqa man chiqolmaslik sababini ko'rmayapman. Faqat maydonga chiqib o'sha o'z darajasida o'ynash qoldi xolos. Boy yuqorida aytdingiz, yoshlar futboliga e'tiborni kuchliroq qaratishimiz kerak dedingiz. Ha, poytaxt Toshkentda yoshlar futboliga yaxshi e'tibor qaratiladi. Klublar bor, klublar barcha sharoitlar bilan ta'minlangan. Lekin chekka hududlarda, chi viloyatlarda chi shunday savollar kelib qoladi muxlislar tomonidan. Farzandimiz futbolga boradi, ularga ajratilgan narsalarni ko'rmaymiz lekin. O'sha o'yin davomida kerak bo'lsa suvgacha ta'minlash kiritilgan o'sha bazaga, to'g'rimi? Lekin o'sha suv ham ba'zan yetib kelmay qoladi degan joylari ham bo'ldi-da. Bunga qanday qaraysiz? Haqiqatan ham hozirgi kunda futbol Toshkentda. Viloyatlardan Toshkentga kelib, Toshkentda chunki o'sha yosh bolalar uchun sharoitlar yaxshi, chempionatlar bor, klublar ko'p. O'shaning uchun viloyatlardan kelib Toshkentda va Qarshida Nasaf klubi ham yoshlarga e'tibor qaratgan. Shulardan tarbiyalanib chiqib kelyapti. Hozirgi misol uchun men o'zim lavozimdan kelib chiqib bizda 14 ta hududiy akademiyalar bor. 14 ta hududiy akademiyalar bor. Hozir 14 ta hududiy akademiyalar hammasi davlat dasturiga tushgan. Bularga mana shu 2024-25-yillarda yangi tam stadionlar, o'sha yotoq binolari, maktab binolari hammasi qo'yib beriladi, yangidan qurib beriladi, qurib beriladi. I o'shanga yarasha biz hozir hamma joyi direktor, texnik direktor, murabbiylarni doimiy ravishda attestatsiyadan o'tkazib turibmiz. Haqiqatan ham viloyatlarda futbolga umuman e'tibor bo'lmagan. O'shaning uchun ko'proq e'tiborimiz hozir viloyatlarga qaratilgan. O'zim ham ko'proq o'sha viloyatlarga borib, joyida o'rganib o'sha avvalambor o'sha prezidentimiz yaratib bergan sharoit qolaversa assotsiatsiyasi rahbari tufayli juda ko'p hokimlar bilan gaplashib, hokimliklarning o'zida
juda ko'p sharoitlar qilib berilyapti. Juda ko'p sharoitlar qilib berilyapti. Assotsiatsiyaga qarashli akademiyalar uchun, assotsiatsiyaga qarashli futbol maktablari uchun. O joyda klublarning o'zining akademiyasi bor, yo bo'lmasa xususiy klublar bor. Ular o'z imkoniyatidan kelib qilyapti. O'ylayman, shu asnoda ketadigan bo'lsak, shu yo'lda ketadigan bo'lsak, albatta viloyatda ham 5-6 yildan keyin yaxshi-yaxshi futbolchilarni tarbiyalab chiqarib beramiz. Yana bitta savolimiz. Aziz Haydarov yoki Timur Kapadzening intervyusini ko'rganimizda, sizlar paytdagi terma jamoalardagi muammolar, o'sha karyera bilan o'yin oldidagi reislarda muammolar haqida gapirgan edi. Hozir bundan bunday muammolar yo'q deb qanchalik ishonib ayta olasiz? Bilasizmi, u paytda ham hech qanaqa muammo bo'lish kerak emas edi, chunki rahmatli Mirabror Zufarovich futbol uchun juda ko'p narsa qilgan. Endi o'sha paytda futbol uchun moliyaviy tarafdan juda ko'p yordam berganlar. Endi o'sha Koreyada qolib ketishim, Xitoyda qolib ketishimiz ham, Koreyaga o'sha o'yindan bir kun oldin uchib borishimiz ham bu assotsiatsiyani boshqa xodimlarga bog'liq bo'lgan. Agar Mirabror Zufarovich o'sha mahal kirib gapirilganda bunaqa muammo bo'lmasdi. Hozir bizda shunaqa imkoniyat bor. Biz UFA rahbariyatiga, UFA'ning rahbariga qanaqa muammo bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri aytish imkoniyatimiz bor. I bu narsani, masalan, o'sha UFA prezidenti ham doimiy ravishda ijobiy qabul qiladi. Futbol uchun qanaqa sharoit yaratib berilish kerak bo'lsa, hammasini qo'ldan kelgancha yaratib beryaptilar. Lekin bu narsa juda ham qiyin narsa, chunki futbolda juda katta pul aylanadi. Lekin imkon qadar bunaqa muammolar bo'lmasligiga harakat qilyapmiz. Odil Ahmedovni o'sha o'zlar sizni klubingiz bor, hozirgi kunda yosh bolalar tayyorlanib chiqyapti. Yiliga nechta bolalarni tarbiyalab chiqaryapsiz? Yaxshi, va ulardan umidingiz qanday kelajakda? Yana sizdek Odil Ahmedovlar chiqadimi? Endi bilasizmi, o'sha men aytib o'tgandek, bu o'sha yoshligimga, birinchi o'rinda yoshligimga taqaladi. O'sha sharoitim bo'lmagan, qiyinchilik ko'rganman. Menga o'xshagan futbolchilar qolib ketgan endi. Qolib ketgan. O'shaning uchun bu akademiyani ochishdan asosiy maqsad talantli bolalarga imkoniyat yaratib berish. Talantli bolalarga imkoniyat yaratib berish. Bizni hozir eng katta yosh toifasidagi futbolchilarimiz 2006 yil 17 yoshlilar. Mana jahon chempionatiga bordi, 5tasi o'ynadi. Har bitta yoshda bizda kamida 5-6tadan terma jamoaga nomzod futbolchilar bor. Futbolchilar bor. Endi ular haligi meva berish paytiga keldi. Xudo xolasa o'ylaymanki, O'zbekiston terma jamoasida o'ynaydigan yaxshi-yaxshi futbolchilarni tarbiyalab beramiz. Albatta bizda haligi yaxshi komanda shakllanganmiz, yaxshi komanda ishlayapti. Endi hammamiz harakat qilsak, yaxshi futbolchilarimiz talaygina, ularga to'g'ri tarbiya berish kerak, to'g'ri imkoniyat yaratib berish kerak. Shu Eldor Shomurodov, Abbos Fayzullayev, Abduqodir Husanov, shularga o'xshagan top darajadagi futbolchi yetishib chiqishiga albatta ishonaman. Odil aka, maktabingizga qabul qilayotgan o'quvchilarni qaysi xislatlarga e'tibor berasiz? Umuman olganda, qiynalib, qiyin sharoitda, ya'ni o'sha baribir o'ziga yarasha to'lovlari ham bor, maktabni o'zi yurmaydi. Ularga qanday qaraysiz? Sharoit yo'q, ko'tara olmaydi, lekin talanti bor bolani. Bizda hozir misol uchun talantli bolalar bo'ladigan bo'lsa, men o'zim hamma imkoniyat qilib beraman. Hamma sharoitini qilib beraman. Endi bizda asosan shunaqa bolalar yig'ilgan. Asosan 90% talantli bolalar, sharoiti yo'q, qiynalgan oiladan. Bizda shunaqa. O'sha 90% bolalarga men o'zim imkoniyat qilib beraman. Biz Respublika Olimpiya zaxiralar kolleji bilan hamkorlikda ishlaymiz. Misol o'sha sport vazirligi tarafdan ham bizga ancha yordam qilib berishadi. O'sha birgalashib yaxshi futbolchi chiqish uchun qo'ldan kelgancha yordam qilyapmiz. Bu jarayonda siz o'zingiz ish bilan bandsiz. Mashg'ulotlarni kim olib boradi? Mashg'ulotlarga men deyarli qatnashmayman, lekin ish vaqtim men asosan o'sha ertalab kelaman.
o'sha trenovka vaqtigacha, trenovkada men bolalar trenovkasiga boraman, qatnashib, o'sha qanaqadir kamchilik xatolar bo'lsa, trenerlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Doimiy ravishda bolalar bilan aloqada bo'lishga harakat qilaman. Endi bundan tashqari boshqa ishlar ham bor. Endi aytayapman, eng oson ish futbol o'ynash ekan o'zi. O'sha 2 soat futbol o'ynaysiz, keyin ancha vaqtingiz bo'ladi. Hozir ertalab o'sha 7:30-8 dan ishni boshlayman. Kechqurungacha ham tugamaydi, ertasiga qolib ketadi. Shunaqa qilib haligi hayot tarzimiz davom etyapti. Hozir boshqa ishlarim ham bor dedingiz, bilamiz, bir qancha qo'lingizda bizneslar bor. Qiyinchilik tug'dirmaydimi shu ish jarayonida? Endi har bir ish o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Aytadi-yu, hali qiyinchilik bilan kelgan qiyinchilik bilan topgan narsang juda ham shirin tuyuladi deydi-ku. O'shaning uchun qiyinchilik bo'ladi. Qiyinchilik bo'ladi. Har bir sohada qiyinchilik bo'ladi. Uni bartaraf qilish inson o'ziga bog'liq narsa deb bilaman. Endi harakat qilyapmiz ana qiyinchilikdan o'sha yiqilmasdan, qo'qilmasdan o'tishga. Sir bo'lmasa bir oyda qancha topasiz? Albatta muxlislarga qiziq. Endi haligi qora qozon qaynab turibdi, o'shanga yetib turibdi qorin to'yishga. Xitoydagi futbolda qat topmayman lekin. Xitoyda topganingizchalik. Yo'q. Futbolda qat topmayman, lekin harakat qilsam yaxshi pul topishim mumkin. Bu narsa hammasi o'zimga bog'liq, harakatimga bog'liq. Shu Xudodan so'rab har kuni harakat qilyapmiz. Xudo ol qo'lim desa ko'proq topamiz. Odil Ahmedov eng ko'p o'sha to'lov miqdorini Xitoyda o'ynaganda olgan, to'g'rimi? Yo, undan oldingi klublarda bo'lganmi? Yo, o'sha Xitoyda. Xitoyda yaxshi maosh to'lashgan. Bugun bolalikda qilgan orzularingiz ro'yobini ko'rdingizmi? Endi bolalikda qilgan orzularim eng kattasi yaxshi futbolchi bo'lish bo'lgan. Bilasizmi, o'sha yoshligimdan doim Xudodan so'rardim. Doim Xudodan so'rardim, ey Xudo derdim. Yaxshi futbolchi bo'lay dedim. Yaxshi futbolchi bo'lay, O'zbekiston terma jamoasini sardori sifat, sardori darajasigacha chiqay. O'sha Yevropa chempionatlarida o'ynay. Haligi ota-onamni hajga olib boray. Manda haligi o'zingizni yoshlikdagi Xudodan so'raydigan tilaklaringiz bor. Deyarli hammasiga erishdim. Deyarli hammasiga erishdim. O'sha Yevropa, o'sha Rossiyada ham o'ynadim, Yevropa ligalarida o'ynadim. O'zbekiston terma jamoasida kapitan ham bo'ldim. O'sha O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi ham bo'ldim. Xudodan so'ragan narsalarim deyarli bir 90%ini erishdim-da, Xudo berdi menga. O'shaning uchun yoshlikda qilgan orzularim shu bo'lsa kerak deb o'yladim. Odil aka, milliy terma jamoa sardori ham bo'ldim deyapsiz. Bilamiz, o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Yaxshi natijaga erishsiz, muxlislar siz tomon sizni qo'llab-quvvatlaydi. Asosan bizning muxlislar shunaqa deb o'ylayman men futbolda. Lekin sizdan omad yuz o'girib, siz o'sha yutqizib qo'ysangiz, butun bir yomon gaplar, negativlar hammasi o'sha terma jamoadagi eng ko'zga ko'ringan yulduzlar, legionerlarga kelib otiladi. Negativlar qanchalik ko'ningizni og'ritgan? Bir intervyuingizda aytib o'tdingiz, o'qirdim muxlislarni fikrlarini, kommentariyalar kirib o'qirdim, negativini ham, yaxshisini ham o'qirdim i ko'ynimga olardim o'sha gaplarni degansiz. Endi har xil odam bo'ladi. Har xil odam bo'ladi. Endi baribir futbol birinchidan muxlislar uchun o'ynaladi. Futbol muxlislar uchun o'ynalgandan keyin g'alabani ular doim xursandchilik bilan qabul qiladi. Mag'lubiyatni doim xafagarchilik bilan qabul qiladi. Futbolchining hayoti bitta o'yindan ikkinchi o'yingacha. Bitta o'yindan ikkinchi o'yingacha, bitta o'yinda yutdingizmi? Siz bir hafta ikkinchi o'yingacha yaxshi ketasiz, ikkinchi o'yinda yutqazdingizmi? Uchinchi o'yingacha yomon ketasiz. Shuning uchun bu narsalar komandani o'sha sardoriga, komanda lideriga tushishini doimiy ravishda his qilganman. Oxirgi terma jamoada oxirgi o'yinimda ham o'yindan oldin ham gapirganman. O'yindan keyin yig'ilish bo'lganda ham hamma futbolchilarni chaqirishgan. Men hech kim bormasin deganman. Men bo'ynimga olaman hamma narsani deganman. Men bo'ynimga olaman, bormadim, chunki orasida yoshlar bor. Ertaga sinib qolishi mumkin, bu narsa karyerasiga yomon ta'sir qilib qolishi mumkin.
o'shaning uchun o'zim borganman haligi joyda. Hamma tanqidlarni bo'ynimga olganman. O'sha joyda haligi shuncha qilgan 100dan ortiq terma jamoada o'ynagansiz. Hamma narsa yopilib ketganda oxirgi o'yin shundoq yuzaga chiqqandi. Bu narsa bu odatiy hol. Men bilan bo'lgan narsa bugungi kunda kutib turibdi. Agar natija bo'lmasa Shomurodov bilan, Masharif bilan bo'ladi. Bu dunyoda bu narsa odatiy holga aylangan. Chunki yomon qatnashsam jamoa doimiy ravishda liderlik ko'zga ko'rinadi. O'shaning uchun keyinchalik bu menga odatiy holga aylangan. Odatiy holga aylangan. Keyinchalik o'zi andaqaga futbolni tugatgandan keyin bunaqa hayotga qadam qo'yganimda ham xuddi shunaqa hayotda. Siz kimgadir foyda istayaptimi? Foyda istayaptimi? Siz atrofingizda ham. Foyda istayaptimi? Siz atrofingizdan sochilib ketadi ham. Bu hayotda yozilmagan qonun edi, bilaman. Bu narsalarga juda ko'p o'zimni hayotiy tajribamni guvoh bo'ldim. Milliy terma jamoamizda yarqirab chiqqan yulduzlardan kimni kelajagi zo'r haqiqatda mana shu futbolchidan jahon maydonlarida ko'ramiz deya olasiz? Albatta, hozir ko'p. Hozirgi kunda misol uchun Shomurodov borishi Yevropada o'ynayotgan, Abbos Fayzullayev bor, Abduqodir Husanov bor. Ular o'sha Yevropa darajasiga chiqdi. Yevropa darajasiga chiqdi. Bularning orasidan Abduqodir Husanov yanada bundan ham yaxshiroq natijaga erishsa kerak deb o'ylayman. Futbolda misol uchun muxlislarning yoqimtoyi bo'ladi. O'sha bizning davrimizda Aleksandr Geynrix bo'lgan. Qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar muxlislar yaxshi ko'rardi. Bugungi kunda misol Abbos Fayzullayev, xuddi shunaqa holat unda ham bunda imkoniyat yanada ko'proq harakat qilsa, bundan ham yaxshiroq o'ynash imkoniyatiga ega. O'ylaymanki, aytayapman, bizda juda ham ko'p talantli bolalar bor. Ozgina o'zi harakat qilsa, Yevropada bu son juda ham ko'payadi deb umid qilaman. Yaxshi kuningizda oldingizda, yomon kuningizda yo'q bo'lib qoladigan insonlar hammani hayotida bor. Sizni ham hayotingizda bunday insonlar son sanoqsiz bo'lganmi yoki bormi? Juda ko'p bo'lgan. Endi shunaqa odamlar bo'lardi, haligi muvaffaqiyatga erishayotgan mahallamiz, o'sha top darajada o'ynab yurgan mahallalarim o'zlari telefon qilishardi, hammam joyda o'tiruvdik, esladik, hatto siz keling bir anda qilaylik deb. Endi shunaqa holat bo'lib qolgan, endi men futbol tugatganman, ularning mansabi ko'tarilgan. Hali ba'zida hol-ahvol so'rasangiz ham javob ham yozmaydigan insonlar bor-da, telefonni ko'tarmaydigan insonlar ham bor. Endi aytayapman-ku, hayot o'zi shunaqa, muvaffaqiyatga erishyapsizmi? Siz atrofingizda tanimagan odamlar ham ko'payib ketadi. Siz o'sha top darajadan tushyapsizmi? Siz atrofingizda yo'qolib qoladi. Hamma manfaat uchun baribir. Manfaat uchun, sizdan foyda ko'rish uchun. Bu narsani men endi futbol o'ynab yurgan mahalim bir yaxshi inson menga aytgandi. Sen endi boshlading, kuchli futbolchilar bilan o'ynayapsan. Seni ertaga choyxonaga yo bo'lmasa qanaqadir restoranga yo oldingda odamlar juda ham ko'payadi degan. Ko'payadi. Shunaqa mahal sen ozgina aqlli bo'lgan. Bunaqa narsalarga ulgurasan degan. Vaqt o'tdi, haqiqatdan xuddi shunaqa holatga duch keldim. Xuddi haligi inson gapirgan holatga duch keldim. Qarasam hali o'zi xarakterimda o'zgarish bo'lyapti, kechqurun ozgina rejimim buzilishga o'tish boshladi. Yo'q dedim, stop. Bu holatda men ertaga karyeramni yo'qotib qo'yaman deb. O'shandan keyin hamma narsani chopganman. O'shandan keyin yonimga o'sha odam kelsa salomlashaman, endi hali muomlasini qilasiz, lekin juda ham yaqin keltirmayman. O'zimni yaqin insonlarim bor. O'shalar bilan doimiy ravishda qayerga borsam ham, dam olsam ham, muammoimiz bo'lsa ham doimiy ravishda birgalashib ichamiz. Chotki TV'ga bergan intervyuingizda aytgansiz, qarz bor insonlar ko'p, lekin ha, ishlari yaxshimi deb yozsam ham javob bermaydi degansiz. Qarzlaringizni yig'ib oldingizmi? Yo'q. Endi bu odamlarni o'ziga insof bersin. O'sha qiyinchilik mahallari biz yordam berganmiz ularni o'sha ishi bitishi uchun, lekin yo'q bo'lib ketgan. Oxiri men ham telefon qilmay qo'ydim. Bu narsani
o'zini vijdoniga havola, o'zini vijdoniga qo'yib qo'yganman. Hali men ulardan umid ham qilyapgan joyim yo'q hozir. Chunki hali inson agar xohishi bo'lsa beradi, xohishi bo'lmasa men uni yonida undan ham ko'p pul bo'lsa ham bermayman. Odil aka, mavzudan chetda savol beraman. Sevgida qanchalik omadingiz kelgan? Sevgida keyin ko'rarli intervyuingizni o'ylab javob beringizmi? Ya endi ayolim bilan sevish turmush qurganmiz. Sevish turmush qurganmiz. Bugungi kunda shu 4 ta farzandim bor, 2 o'g'il, 2 qiz. O'sha baxtli oilalardan birimizni bilaman. O'zi sevgi nuqtasi qayerda boshlangan? O'sha ayolimni ko'rgan paytda boshlangan-da. Ayolimni ko'rgan paytda. Endi baribir odam maligi balog'ati yoshi bu narsalarga e'tibor beradigan payti bo'ladi. O'sha paytda o'sha ayolim bilan ko'rishib, sevishib, mana taqdir taqozosi ekan. Birga hozirgi paytda yashab kelyapmiz. Ayolingiz ishlaydilarmi? Yo'q. Uyda farzand tarbiyasi bilan. Farzand tarbiyasi bilan. O'sha farzandlarni qanaqa muammosi bo'lsa, maktabga olib borish, maktabdan olib kelish yoki nimadir muammosi bo'lsa, uy ro'zg'orlar hammasini ayolim qiladi. Ayolimni topshirib qo'ygan. Baxtingizga ko'z tegmasin, farzandlaringiz kamolini ko'rib yuring doim. Mana hayotingiz davomida ko'plab qiyinchiliklarni ko'rdingiz, yo'qchilikni ham, borchilikni ham ko'rdingiz. Eng katta olgan saboqingiz nima bo'ldi? Eng katta olgan saboq hayotdan. Eng katta olgan sabog'im o'sha aytdim-ku, haligi mansabi yaxshi insonlar bilan doimiy ravishda sen subordinatsiya ushlashing kerak. Chunki o'sha mahal men cho'qqiga chiqqan mahal ular bilan yaxshi aloqada bo'lganman-da. Keyin bunaqa bo'lganda ular ko'tarilib ketgan, telefonlaringa javob bermasa, ich-ichingdan haligi og'rinib qolar ekansan. Ich-ichingdan bir boshqacha tuyg'u o'tar ekan. Mana shu narsa menga juda ham savob bo'lganda. Mana shu narsa juda ham savob bo'lgan. Endi hozirgi paytdagi ularga misol bir marta qilasiz, ikki marta haligi gaplashasiz, gap so'z tonidan bilib olasiz. Umuman haligi aloqa qilmaslikka harakat qilaman. Ish borasida haligi to'qnashib keladigan bo'lsak, endi majbur bo'laman, lekin aloqani o'zi cheklab qo'yganman. Tushunarli. Bitta savolim. Ayollar sporti rivojlanib kelyapti yurtimizda. Ayollarning sport bilan shug'ullanishiga qanday qaraysiz? Umuman olganda yaxshi natijalar qo'lga kiritilyapti lekin. Men ayollar sportini rivojlanishi to'g'ri tarafdoriman. Tarafdoriman chunki baribir haligi insonning sog'ligi uchun birinchi o'rinda sport kerak. Qolaversa bugun butun dunyoda rivojlanib kelyapti. Lekin sport bilan shug'ullanishi baribir oilaviy holatdan kelib chiqadi. Endi baribir inson kimdir buni noto'g'ri tushunadi, kimdir to'g'ri tushunib beradi. Lekin ayollarimiz bugungi kunda juda ko'plari O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarib kelishyapti. Eng katta maqsad baribir insonning eng katta maqsadi baribir O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarish bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'zbekiston obro'sini ko'tarish kerak bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun men bu narsaga qarshi emasman, faqat qo'llab-quvvatlayman. Muxlislik madaniyati va mentalitetimiz qanchalik bugungi kunda o'zining o'rnini topa olyapti yoki hali rivojlanishimiz kerakmi xalqimiz tushunchasi. Muxlislik madaniyati oldinga qaraganda hozirgi paytda azgina bo'lsa ham o'sish bor. Muxlislik madaniyati bilan baribir muxlisda o'zi shug'ullanish kerak. Chunki juda ko'p davlatlarda o'ynaganmiz. O'sha stadionni to'la haligi klublarga qarshi ham o'ynaganmiz. U joyda haqiqatan muxlislik madaniyatini ko'rasiz. Futbolchilarga bo'lgan munosabat, muxlisdan o'zini tutishi, mana hozirgi paytda bizda ham oxirgi o'yinlar shu narsani ko'rsatib beryaptiki, bizda ham rivojlanyapti muxlislik madaniyati. Baribir haligi eng yaxshi inson emotsiyasini kontrol qiladigan inson bo'ladi. O'sha paytda azgina emotsiyani kontrol qilish kerak.
bugungi kunda rivojlanyapti, o'ylaymanki kelajakda bizda ham xuddi shunaqa Yevropaga o'xshab muxlislik madaniyati rivojlanadi degan umiddaman. Bu borada misol uchun assotsiatsiya xodimlari ham, klublarni xodimlari ham, o'sha klublarni fan zonalari bular ham juda ko'p ishlashyapti. Oxirgi o'yinda bunga dalil sifatida ko'rsatsa bo'ladi. Rahmat sizga. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan bizga to'liq intervyuni ochiq oydinlik bilan berganligingiz uchun tashakkurchilik bildiramiz. Bizni boshqonimiz ham bor, chav-chav pitsalari. Ko'rasiz? Rahmat. Pitsalarimizdan. Rahmat sizlarga ham. Chav-chavmi? Chav-chav pitsalari. Chav-chav pitsalari hozir tatib ko'ramiz. O'ylaymanki, mazasi juda ham shirin bo'lsa kerak deb o'ylayman. Hammalarga taklif qilaman, sizlar ham tatib ko'ringlar. Rahmat, sog' bo'linglar.